O'rtoq, yaxshi ishlayapsizmi? Orqa mahalladagi bolalar urushib ketdi, yur xalqib beraylik-ku. Bo'ldi, ketdi. Ha, tinchlikmi nima chaqirdingman? Ko'rmaysanmi, o'rtoq, orqa mahalladagi bolalar kontrolimiz bor. Yur patini ilib kelaylik-ku. Bo'ldi, ketdi. A, o'rtoq, nima qilsa? Ko'rinayapsanmi, yer chopponmi? Menga qara, bu ishingni qo'y, bochkaga chiqmasdan ichib kelamiz, ketdi. Bo'ldi, ketdi. Kecha odam rasa charchardi, ketdi, bir saunaga borib massaj olib kelamiz. U? Kakiras, mazax kelamiz, bo'ldi, ketdi. Hayflos, yoqib tushdi, qaqqa ketdi tushsam yurdi urasan-a? Menga qaranglar, o'rtoqlar, sizlar mana shunaqa qaqqa ketdi tushsinglar, qaytmasdan ketdi degan o'rtoqinglar bormi? Videoni shu o'rtoqlarga jo'natib qo'yamiz. O'rtoq ketdimi?